Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, My House to kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Shayxontohur tumanida joylashgan 208 sot maydonga ega bo'lgan uy joy. Uglovoy tushgan uy, hovliga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi mana shu joydan, mana yaqinlashtirib ko'rsatyapman. Va bittasi darvozaxona bilan eshik yonma-yon joylashgan. Bu joyga orientiri Shidevr restoranining ro'parasidagi mahalla, yon atrofda yangi uylar tushgan. Va uyga kirib urishdi. Qottagina joy qoldirilgan, mana archalar ekib qo'yilgan, zelenoy zonasi bor va mashina qo'yishdan muammo yo'q. Darvozagacha bo'lgan joyda ikkita mashina bemalol sig'adi. Darvoza xonadan kiruvimiz ikkita mashina sig'adigan joyi bor. Navesi tegida. Darvoza xonani ko'rinishi. Bu navesi tegida xona joylashgan. Hozir video davomida bu joyini ham aytaman. U spalniy komnatalar ichida polni to'pli pol tashalgan navesi tepasida joylashganligi sovuq paytlarda xona sovib ketmasligi uchun polnisti to'pli pol tashalgan. Bu mana hovlini ko'rinishi. Videoni boshda ko'rsatganimiz degan alohida eshigi bor. Ko'cha tarafdan hovliga kirish uchun. O'rtada zelenoy zonaga ajratilgan joy, kuxnada katta vitrajli romla o'rnatilgan va yozgi kuxna joylashgan. Bu uyda 6 ta xona, 4 ta sanuzeli bor, bittasi hovlida joylashgan hojatxona. Bu joyda katelni, do'kontonni katel, suv uchun boiler. Uy 3 ta uremenli, bu etagi butunlay podvol. Ya klassik stilda remont qilingan. Prixoshkadan kirib kelamiz, xonadan joylashtirib, chap tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, to'g'risida zal. Bu joyda oshxona va umumiy sanuzel joylashgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Oltiga to'r razmerli oshxona. Kuxunning garniturlarini o'rnatib berishadi. Hozirgi paytda zakaz qilib qo'yishgan. Bitibdi, xudo xolasa, 1 hafta 10 kunning ichida kuxunning garniturlari o'rnatib, ustanovka qilib beriladi. Demak, bu joydan podvolga tushiladi. Bu joydan 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Hozir 1-chi qavatdagi zabara mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonani ko'rgandan keyin bu joyda mana zalni ko'rinishi. Zalning razmeri uzunasiga 6,5 metr va eniga 5,5 metrni tashkil qiladi. Ikkinchi qavatda ham shu zalning tepasida xuddi shu razmerda zal joylashgan. Erkaklar, ayollar yig'ilgan paytida qulay bo'lish uchun bu uyda proyekt bo'yicha 2 ta zal qilingan. Birinchi qavatda joylashgan yotoqxonani ko'rinishi, bu xonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Demak, birinchi qavatda umumiy yuvinish xonasi, oshxona, 6,5 ga 5,5 razmerli zal va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bo'ldi.
Endi uyi ikinci qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikinci qavatida 4 ta xona joylashgan. Shundan bittasi zal va 3 tasi yotoqxona. İkinci qavatdagi xonalar joylash tartibi. Chap tarafda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, bolalar uchun ajratilgan 2 ta xona yonma-yon va o'ng tarafda zal. Ota-onalarga mo'ljallangan yotoqxonaning ko'rinishi, bu xonaning ichida alohida yuvinish xonasi va garderob uchun ajratilgan joyi bor. Garderob uchun mo'ljallangan xonaning razmeri uzunligiga 3 metr va eniga 1,5 metrni tashkil qiladi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. Bolalarga ajratilgan yotoqxona. İkinci qavatdagi üçüncü yotoqxonani ko'rinish. Bu joyda ikinci qavat uchun alohida zal qilingan. Razmerini aytib o'tdik, birinchi qavatdagi zal bilan razmeri bir xil. Demek ikinci qavatda 3 ta yotoqxona, 2 ta sanuzel ve 1 ta zal bo'ldi. Endi uyi podval qismiga tushamiz. Uyi podval qismida 2 ta xona joylashgan. Butunlay hamma joyiga to'pli pol o'tkazilgan, faqatgina xolodniy komnatada konservatsiyani saqlash uchun mo'ljallangan joyda to'pli pol o'tkazilmagan. Uyi podval qismining ko'rinishi, patologining balandligi 3 metr. Birinchi va ikkinchi qavatdagi patologlarning balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda yana bitta xona bor va zinaning tagida kladovka sifatida foydalansa bo'ladi. Demek bu joy Shayxon Tohir tumani Shedevr restoranining ro'parasidagi yangi mahallada joylashgan 208 sot maydonga ega bo'lgan uy joy. 6 ta xona, 4 ta sanuzeldan iborat uglovoy tushgan uy. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz. Uyga qiziqadiganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.